Şəhid oğlu Abdurauf Hacimning zolim Xitoy turmasida shahid qilinganligi xabarini 2021 yili 2 oyning 12 kuni intayin qayg'uliq ichida topshirib oldik. Mərhum Abdurauf Hacim ömrünü o'qitish va ta'lim-tarbiya uchun atagan qaysar va fidokor ustozlarning biri bo'lib, Xitoy tarafidan 1993 yildan beri Xotanning sirtiga chiqish cheklangan. 2015 yili tutqun qilinib, 6 oydan keyin qo'yib berilgan. 2017 yili qayta tutqun qilinib, 10 yillik qamoq jazosiga mahkum qilingan mərhum ustoz 63 yoshida turmada shahid qilinib, oilasiga berilgan bo'lsa-mu, janoza namozi o'qilib dafn qilinishdan mahrum qilingan. 2017 yildan buyon diniy olimlar, akademiklar, san'atkor va adiblarni o'z ichiga olgan millionlagan Uyg'ur Xitoyning yig'ilish lagerlariga qamalgan bo'lib, ba'zilari uzun yillik qamoq jazolariga hukm qilinsa, ba'zilarining vafot xabari kelmoqda. Türkiye Gelecek Partiyasının reisi ve sabık baş minister Ahmet Davutoğlu, Qaysariyada Xitoy zulmiga qarshi namoyish o'tkazgan Uyg'urlarga zo'rlik bilan to'sqinlik qilgan turk saqchilariga norozilik bildirdi. U mundaq dedi: Sharqi Turkistonda zulmga isyon qilgan qarindoshlarimizning haqliq ovozini qisishga uringan bu qandoq bir vijdon? Bu yer Anadoluning qalbi Qaysari. Qani sizlar mazlumlarning ovozi emasmidinglar? Mana bu sizlarning haqiqiy yuzinglar. Xitoyning Sharqi Turkistondagi yig'ilish lagerlarining mohiyatini dunyoga fosh qilish uchun Qaysariyada tinish namoyish o'tkazgan Uyg'urlar soqchilarning to'sqinlik qilishiga uchirgan, hatto ba'zilari tutib ketilgan edi. Angliya BBC televiziya kanalining Xitoyda tarqalishi cheklangandan keyin Yevropa Ittifoqi Xitoy hukumatini bu qarorni o'zgartirishga chaqirdi. Xitoy xalqaro televiziya to'rining Angliyadagi tarqitish ijozatini bekor qilgandan keyin Xitoy hukumatı bu qarorni chiqargan. Bir hafta burun BBC Xitoy jazo lagerlariga qamalgan Uyg'ur ayollarining sistemalik jinsiy parokandichilikka uchrayotganligi haqida xabar bergan edi. Yevropa Ittifoqi e'lon qilgan rasmiy bayonotida Beijingning BBCga qaratilgan cheklash buyrug'ining Xitoy chegarasi ichidagi fikr erkinligi va uchurga erishishni texmi cheklaydiganligini o'tirg'a qo'yilgan. Bayonotda yana Xitoyning bu qarorining Xitoy asosiy qonuni va xalqaro kishilik huquq ahdnomasiga xiloflik ekanligini o'tirg'a qo'yilgan. Amerika prezidenti Biden 6 yanvardagi parlament hujumiga quturatqo'liq qilish bilan ayblangan sobiq prezident Trumpning Kengash palatasida gunohsiz deb aqlanganligiga norozilik bildirdi. Amerika tarixida ikki qatam bundaq masalaga duch kelgan tunji prezident bo'lgan Trump Kengash palatasidagi sotning 5-kuni aqlandi. 57 Kengash palata a'zosining Trumpni ayblab bilet tashlashi, 43 Kengash palata a'zosining aqlishi bilan Trump gunohsiz deb aqlandi. Chunki prezidentni ayblash uchun Kengash palata a'zolarining 3dan 2si, ya'ni 67 kishi bilet tashlashi lozim. Trump ayblash sotida aqlangandan keyin mundaq dedi: Men favqulodda safarimizda birlikda davomlashtirishni umid qilaman. Yevropa Ittifoqi bilan Rossiya o'rtasidagi Navalniy krizisi kun sari kuchayotadi. Rossiya tashqi ishlar ministri Sergey Lavrov Yevropa Ittifoqi qo'shimcha jazo yurgizsa, Yevropa Ittifoqi bilan bo'lgan munosabatni to'xtatadiganligini aytdi. Rossiya o'qituvchilar rahbari Aleksey Navalniy qo'lga ilinganligi uchun Rossiyaga qo'shimcha jazo yurgizishga tayyorlik qilayotgan Yevropa Ittifoqiga Rossiyadan qattiq javob keldi. Rossiya tashqi ishlar ministri Sergey Lavrov ministerlikning to'r betida yer olgan so'zida, agar Yevropa Ittifoqi qo'shimcha jazo yurgizsa, Yevropa Ittifoqi bilan bo'lgan aloqani uzishga tayyor ekanligini aytdi. Lavrov mundaq dedi: Biz o'zimizni dunyodan ayirib etishni xohlamaymiz. Ammo biz uningga qarshi qurollanishimiz kerak.